Assalamu alaikum hammaga. YouTube'da yana ko'rishganimdan sizlar bilan xursandman. Biz yangi uyga ko'chib keldik va bugungi shanba kunimni sizlarga vlog qilib ko'rsatmoqchiman. Bizda yomg'irli havo, O'zbekistonda esa ketma-ket qor bo'lyapti, bilamiz. Bugun bizda sana 2-mart, shanba. Uydan chiqib endi mana shu zinadan bo'ladi videolar. Oldingi eski zinamizni ham eslasalaringiz kerak. Ko'p emasdim-u, lekin videolarimda ko'rgansizlar. Bu New Jersey'ni, o'zi New Jersey'da turardik oldin ham, hozir ham New Jersey'damiz, faqat boshqa shaharga ko'chdik. Oldingi eski uyimizdan 40 minut 1 soat uzoqlikda orasi. Manhattan'dan uzoqlashib ketdik, lekin New York'ni boshqa qismiga yaqinroqmiz. Hozir bugun yomg'irli havo. Turmush o'rtog'im o'g'limizni olib ketyapti bolalar maydonchasiga o'ynatgan ichki maydonchaga. Men esa bunaqa shopping mallga keldim. Magazinlar joylashgan. Ha, uni Kohl's deb yozilgan-ku, o'shani ichida hozir sizlar bilan birga shopping qilamiz. Agar esimdan chiqmasa video olish, lekin harakat qilaman olishga. Mana Sephora va Kohl'sda bugun men o'z vaqtimni sarflayman. Tushing, короче, deyapti men shofyor. Atir ko'ryapman. Dadamga, ayamga atir berib yubormoqchiman, bir qiz bo'lib. Qaraysizlar, mamma atirda yubormoqchi edim, lekin yo'q ekan. Qolmapti. Bir marta o'zimga mana shuni olganman adashib. Sal shunga o'xshashligi xuddi shu. Naqasi faqat korobkasi boshqacha ko'rinish. Uyga kelsam erkaklarniki ekan u. Keyin xo'jayinimga berdim. Hozir mana bunaqa oldim bitta. Mana bundan oldim bitta. Dadam bilan ukamga bu. Ayamga tanlolmayapman. Ayollarga qiyin tanlash. Divanga mana bunaqa olishim kerak bitta. Paxtaliklari esa qimmat bo'ladi, lekin arzon bo'lmaydi. Mana 100% paxta, lekin rosa chiroyli, maza qiladi odam badan. Har xil bor chiroylar, maza qilyapman tanlab bir o'zim. Xo'jayinim yo'q, Umidjon yo'q. Hech kim quvib kelmayapti orqamdan. Bo'ldikmi, ketdikmi? Tezroq bo'ling deb. Bemalol yuribman, shanba bugun. Dam olish ishda menga, oh my god, bilmadim qaysi videoni birinchi qo'yaman, lekin ikkita videom bor, mana shu va yana bitta eski uyimizda olingan video, yoki unisini yoki bunisini birinchi qo'yaman. Agar unisini birinchi qo'ymasam, demak bu birinchi ko'riladigan bo'lsa, demak men ishga kirgan bo'laman. Agar uni ko'rgan bo'lsalar, bunisida уже 2-marta ishga kirdim deb aytadigan bo'laman. Ishlayapman, ishchi qiz bo'lib qoldim. 5 kun uyda yo'qman. Lekin maza, rivojlanish, o'sish, yangi odamlar, yangi muhit, yangi kultura desam ham bo'ladi. Shunaqa shanba yakshanba kuni juda ham qadriga yetib, kutib, xuddi bunaqa dam olish, uzoq kutilgan dam olish kutayotgandek kutyapman o'zi ham. Maza qilyapman, uyda ovqat qilyapman. Shanba yakshanba kunlari, yakshanba kuni obязательно uyda yaxshi tansiq taom qilib beryapman. Xo'jayinimga, o'g'limga albatta shopping qilyapmiz. Biror joyga boryapmiz, ovqatlanyapmiz, biror joyga chiqib qolgan 5 kuni oddiy shu ko'pchiligingiz qatori ishchilarning kuni qanaqa bo'lsa shunaqa ishga borib kelyapman. Kimdir kompaniyasini boyitib omadlar olib kelib. Shunaqa. Qaysini tanlaymiz? Qaysini olgan bo'lardingizlar? Menga mana bu yoqyapti. Bab ayolligimga boraman yoki mana nejniroq. Rozovi-rozovilik qiladi slishkim. Oq. Oq bor, slishkim oq uncha yoqmayapti qanaqadir. Ko'k. Faqat xo'jayinim yoq deb yotmaydi. Men ham yotaman ko'k divanda. Serimiz bor o'zi. Okay, ko'ramiz. Voy, bolalar narsalarni qaraysizlar. Qizchalarni sovun soladiganlari. So'rakan. Suvni pasta soladiganlari. Qanqa zo'r, qaraysizlar. Tualetga. Bandachanichi. Nima ekan bu, o'yinchoq soladigan bo'lsa kerak. Rob basketni bosib qopti. U $20 ekan. So'r ekan, xonachasiga qo'yib qo'ysa.
qatib par doim olishim kerak. Hamma xonalarimizda naqa tayyor naqa nima deydi, jalyuzi bor, lekin naqa parda ham kerak, uni ko'tarib qo'ygan vaqtda ozgina parda tushirib qo'yish uchun deb, men bu yoqdi rosa ham o'zimiz ikatlarga o'xshab ketar ekan deb, razmeri ham как раз men qarayotgan razmerga o'xshar ekan. Olamanmi deb shunday qarasam 140 ekan. Qimmatlik qiladi menga hozircha bu, i juda ham qalin ekan. Menga ham sal ko'rinadigan yuqorog'i kerakda. Lekin razmer zo'r ekan. Boshqa xarajatda qilib qo'ydim. O'shaning uchun ja unaqa katta xarajat birdan qilib yubormay, mazam qochib qolmasin o'zim deb o'zim ushlab turibman. Arzonroq va sal yupqaroq chiqsa olamiz parda. Va uy narsalari qanaqa zo'r. Birinchi marta kelishim bu taraf magaziniga. O'tgan safar boshqa joylarga bordik. O'sha ko'chganimizga hali 3 hafta bo'ladi menimcha endi. Hamlarim yaxshi ekan. Qanchaga bu ham katta pardaga o'xshaydi, lekin qimmat bo'lsa kerak. Voy, erinib ketdim narxini ko'rgan. 130 ekan. Yuqoriroq kichkinaroq parda bo'laveradi menga. Qaysi qaraqa chiroyli ramkalar. Yuki qo'yishga hamda narxlari mana bittiki mana 50-45 ga tushibdi, hozir 25% skidka bilan. Bittalab ko'rmam chiroyli ekan lola. Bittalab ko'rsatib yurolmayman to'g'risi. Oldingida anaqa ishtiyoqim so'ngan. Keyin 2 kungina dam olishim kursini faqat telefon ko'tarib o'tkazishga qizg'anib qolyapman. Lekin ko'rsatadigan, gapiradigan yangiliklar, narsalar juda ham ko'p. Menda video mana shunaqa bitta turibdi. Mana shuni mana bunaqa uzunasikmi? Ah, mana bunaqa. Xuddi shunaqa oqidan. Mahliyobam sovg'a qilgandi. Hali lekin rasm qo'yib yopishtirishga qo'lim borgani yo'q. Ushtiroy bo'ldi, to'g'risini aytsam, lekin rosa yoqadi. Oppoqqina chiroyli. Do small things with great love. Kichkina ishlarni ham ulkan muhabbat bilan bajardiyapti. Arzimagan ish bo'lsa ham, lekin sevgi ila muhabbat ila mazza qilib amalga oshiring deyapti. Shamlar bular hammasi hidi kelib turibdi. Bog' uchun narsalar, garden uchun. Voy, toshbaqachan qaraysizlar. Hol bu tarafda hammasi atrofda hovlilar, hamma odamlar o'zini uylar, houselar. Mazza qilib oladida bular, shuning uchun bunaqa narsalar. Ecos juda ham bozori chaqqon deydi-ku. Hamma kelib uyga narsa olib yurdi, buni qaraysizlar. Kichkina naqlapatkalar. Yostiqchalar chiroyli. Tashqarida o'tirishga. Men ham bunaqa olishim kerak, stulimga ikkita. Hozir lekin xarajatlarim ko'paydi. Zarur emas, zarur narsalarni olamiz. Zarur narsa ham anchagina. Sel deb qopdi. Nechidir fan 20% lekin haqiqatan masalan ishlaydi-da shu 20%. Skidkali to'g'ri narxda original narxi ham ko'rsatilgan. Men oyoq kiyim ko'rishim kerak Umidjonga va o'zimga. Oyoq kiyim tanlayman. Keyin ko'rsataman sizlarga, okay, narxlari bilan. Judayam xavfli joyga keldim. Qarangizlar. Qanaqa chiroyli asal. 50% skidkada turibdi ekan, vashiy qoyil, lekin. Masalan, mana 13 dollarlik bittasi 6,5 dollarga tushibdi, 35 dollarliklari 17,5 ga tushibdi. Ko'ramizmi? Ko'ramiz. Ovqatli amrim asal turadi-da bunda. Bu idishlarda. Mana korobkalar bilan pasta komplekt. Shuni ko'tarasiz, shuni olib ketaverasiz. Men ham bitta olishim kerak. Eskirgan naqalarim. Voy, dasturxon. Shunaqa dasturxonlar yaxshi ko'raman. Dasturxonim ko'p, xudoga shukr. Juda yaxshi ko'raman. Kayfiyatimni ko'taradi. Ayniqsa oldin doim uyda bo'lganman-ku. Men Amerikaga ham 7 yil bo'lgan bo'lsa, 7 yildan beri uydaman va ovqat pishiraman har kuni, to'g'rimi? Uyda bo'laman. O'zim kayfiyatimni mana shu dasturxon ko'tarardi meni uy bekasi sifatida. Qidirib qimmat emas, lekin arzonlardan bo'lsa ham qidirib ko'p-ko'p olaman. Har doim stolim ustida chiroyli tursa,
o'zgarib o'zgarib tursa, har faslda, bayramda yoki umuman xohlagan kunim quyosh charaqlab yoki kayfiyatim zo'r bo'lsa bo'ldi, dasturxonni o'zgartirib qo'ysam kayfiyatim zo'r bo'ladi. Lekin hozir stolimiz kattargan, oldin kichkina edi unisi uyimizda. Kattaroq dasturxonlar olishim kerak yana. Hamma shunaqan kichkinasini olishim kerak, bitta katta oldim. Endi bunaqa bittaligi kerak menga. Manimcha kichkina nima bu? Shunaqa dasturxon narxini ko'ramizmi, yolg'ondaligi yoqmadi menga bu. $30 ekan. Suv o'tkazmaydi shekilli, bilmadim yana. Narxlarni ko'rsatmayapsiz demanglar, qimmat shu, qimmatda shu. Qanaqa akkuratni, chiroyli, приятный. Mana bular anaqa yelim qismiga keldik. Yelim sifat tipi. Mana bularchi, bular. O, bular yaxshi. 4 ekan. Chiroyli ekan, shuni olsammikan? Ko'rikchi narxini qancha ekan? Mana bu yerda yozilgan ekan, atak ko'zining orqasiga qaragan. Okay, 40 ekan. 4 ta salat tarelka yozib qolibdi, $40. Agar 40 bo'lsa, 31 ga tushibdi, 32. $8 arzonga. Okay. Qalmoqchiman. Oshxonada tortmamga. Nima deysizlar? So'r ekan, hozir akkuratni, akkuratni yo'q, lekin kichkinagina kalta naqada turibdi-da, eskirgan. Yoshxona ham seri bilan oq rangi, kul rang va oq. Bunaqa turar ekan, qaraysizlar, joyida kamigalam ham kichkina qoshiqlar, ustida keyin pichoq, vilka, qoshiq. Tak-tagiga kirgan holda mana. Zo'r ekan. Buni narxi $15 ekan mana. Shuni olsammi deyapman, bitta olib ko'ray. Agar bu tarafida eslolmayapman-da, keng edi shekilli, naqam. Keng bo'lsa, ham bitta olib ketaman, ko'raman, lekin bizga hozircha bitta yetadi o'zimizga. Qo'yganimda keyin sizga mana shuni ko'rsatsam bo'ldimi, uyga borib qiziq bo'lsa. Bilaman, qiziq. Ajoyib, ajoyib. Voy, mana bunaqa qaraysizlar. Organizer. U tepada turar ekan shkaf tagida. Mana bu bor ekan aylantirishga. Ko'rib-ko'rib olish kerak har xil. Uy mashinani olsammi, men shu kerakda menga. Juda kerak mana shu, davay olamiz shuni. Lekin bu kichkina ekan, chotda. Ha, uz katta sen bor ekan qaraysizlar. Har xil narsa qo'yish kerak, lekin men tortmam bittagina va tortmam kichkina. So kichkina. Mana bu ham interesni narsa ekan. Quritishga narsalar qaraysizlar, zo'r ekan. Tikka tikka quritishga. Bu ham zo'r ekan. Rakovina ichiga. Qizil olmoqchi edim. Yo'qagina sviterimi nima endi koftichka, lekin M ham, L ham, S ham yo'q ekan. Eski. Ah, mana. Tuba boya yo'q edi-ku bu. Let's see. Qani ko'ramiz, telefonni shuga joylashtiramiz, agar tushib ketsa. Harakat qildik. Yo, bu yengsiz ekan, menga yengli kerak. Yo'ldim, mana bunaqa gulli-pulli ekan. Onda tekis, pasta tekis mana. Pasta tekis ekan, unda qizili yo'q. Qizil rang yaxshi ko'raman va juda ham chiroyli turadi. Kostyumlar ichidan kiygan. 10 kichkin boyagisi 14 ekan, menimcha yengilisi 18 mi bilmasam, shu qilib 18 14 qolib qopti. Bum bum. Debilan narsalari, yana aylanib keldim bu yerga qayta. Opam yaqinda chaqaloqli bo'ladi, ikkinchi opam. Uchinchi farzandini dunyoga keltiradi. Ikkita opam bor, ikkita opamni ham uchtadan farzandi bor. Ikkinchi opam yaqinda tug'adi, uchinchisini. Hozir bitta kiyimcha ko'ramiz unga. Oy, mom bilan qaylar. Ishlarni ko'rib, sorry. Ishlarni ko'rib, umjonni qanaqa katta bo'lib ketganini bilaman. Kichkinagina. Nasa ko'rsatayim. Endi nima deydi, deyarli 7 yil oldin tug'ganman, birinchi va hozircha oxirgi marta. U vaqtda bunaqa yo'q edi-da, bilmayman. Bodilar kiygizganman, mana bunaqa umidjonga ko'p oddiy oyoqli, zamoqli, tugmanli mana bunaqa ko'rmagandim.
Bu rasa kolay bu sekere ya. Şu pampers kekizi benimce doğru mu? Şimdi ayakçasını açıp koysayım iyi uğrab yapıp koyadı mı? Ne kabilen? Ne kılışadık, uğraşadık, atlar yemesin açıp gitti. Benimce beşik, ayo beşik de buraya. Pampers falan beşik yok. Kısa uyum kolay bu sekere. Acayip. Hiç rol yiyken, zor yiyken. Hayran kanakım bunu kalarken. Uzun yiyken. Uzun şu ayağı yapılıp duruşu için mi? İçi de oynayıp duradı mı? Bilmedim. Yangi onalar, yılma yıl tuğadığı onalar bu modelini cüdeyem yakışı bilse ve düşünse ve haberdar bulsa gerek. Peki ben kaçan bu sekşinge kremem, kit sekşinge. Fakat şu opalarımge, bollarge, yok ki durmuş ortağımın opa singillerge, o sinin bollarge nerse o yerimde utaman. Baby sekşinge de, yine umuyacağım uzun. Baby ne kadar çıkıp gitken 5-6 yıl oldu. Daha küçük yine baby narsa borcuğa gün çöğür kırmıyım ben. Kırgam diye ben şaka yengelikle korup kalamam. Yani çüşken narsalar. Selge. Magazinden çıkıp aldım. Ne için saatte çıktık da Cansı? 2.47'de, 2 saatlerde. 2 saat. 2 yarım saatlerde. Bulamaz akım oynayıp geldi. Umuyca yenge oyun kaktap yaptı. Bu taraflar hal en durgen yapmış ki. Yollan ap gidi, yapıp gidi. Böyle. Bu şahar, aldığında durgen şaharımızdan göre anca keng, katta, yolları tekiz, tekiz. Biz judayamanın sentralini juda turardı. Kichkina shaharcha edi. Manhattanga yaqinroq, New Jersey chekkasi. Ey, shuni aytgan. Ana umidjon pizza. Ustida ot turasimi bor? Bo'lsa. Mana bu yerda mana qo'ylar bor ekan-ku. Okay. Magazindan narsalar oldim. Uyga borganda ko'rsataman sizlarga nimalar olganimni. Rosa mazza qilib shopping qildim. Hozir esa zo'r joyga ketyapmiz. Juda ham xursandmiz. Sababi esa koreyski barbekyu, koreyan barbekyu bilan ko'rsalaringiz kerak edi, shu Yaponiyaga, Koreyaga qiziqadiganlar, shu naqa, mana naqa go'shtlarni pishirib, shunaqa restoranda o'zida o'tirib pishirib yedik-ku, shunaqa joy. I bu bizga biz turgan uyimizdan 7 minut ekan bor yo'g'i mashinada va eng xursand bo'ladigan halol musulmonlar ochgan, halol go'shtdan qilishatgan. Ko'chib kelmasdan oldin shu atrofdagi uylarni, restoran, halol restoranlarni qidirib ko'rganim va shuni ko'rib shunaqa xursand bo'lgandim, bu yaqingina bo'lar ekandi. Chunki umuman oldin shunaqa restoranga bormaganmiz, sababi atrofimizda o'zimizga maos halol bo'lmagani uchun. Juda ham bitta uzoq joyda bor edi, lekin ham unga borib ko'rmagandik. Lekin hozir xursand bo'lib ketyapmiz. Qani borganda ko'rsatamiz sizlarga ham qanaqa ekan. Boshqa restoranlardan tubdan farq qiladi, sababi hamma o'sha xom narsalarni oyay o'zingiz o'tirib pishirib yeysiz. Oldimizda esa anaqa chiroyli hauslar chiqyapti. Odamni ko'zini quvnatib. Nima? Tog'a, hozir havo rutligi uncha yaxshi ko'rmayapti, lekin to'g'ri emas-da. Ha, tog'. Har bahorda yam yashil huzur ko'rinadi. Nasib bo'lsa ko'p videolar qilamiz faqat. Videolarim oldingidek tez-tez emas, har hafta emas. Bir oyda bitta chiqib tursa ham, sizlar ham xursand bo'lingizlar, men ham xursand bo'lay, vaqt topganimga, shunga vaqt topib harakat qilaman, chunki video olishni juda ham yaxshi ko'raman. YouTube kanalim meni eng sevimli hobbilarimdan biri. Mana qaraysizlar. Yo'l pastda keyin oyey, ha, u tarafda baland tog' seriya bo'lib ko'rinyapti-ku, balandlik. Biz mana keldik, qaraysizlar. Ugly Chicken nomi. Bitta xonasi qator, mana shu xona, mana shu zal to'liq halol. U tarafda ham bitta zal bor ekan. U yerda hamma har xil aralash odamlar. Lekin mana shu tarafi halol ovqat yeydiganlar uchun ekan. I bizni oldimizda qaraysizlar, pishiradigan. Mundaqa har xil souslar ham kelib qo'yishyapti. Qanaqadir souslar, o'zimiz ham nimaligini bilmaymiz, hattoki so'raymiz. Endi mana bu qay tuz, achchiq nimadirlar. Piyoz, okey, bu ham qanaqa bu brokkoli.
soya sosu salıyım ben bu. İmam dedi hazır pişirip yiyiz. İmam ne kadar kareski içimlik var eken. Men şaftali sonra geldim ki şaftali yok eken. Bugün şu için ne kadar aldık. Kavunli melon. Var mı eken? İyi siz bitti kopta kimchi. Kimchi bilen turp mana. Az yiyip koramız bulan. Oh my goodness mana bizim kuşlarımız. Juda ham ko'p ko'rinyapti, lekin ingichka, ingichka kichkina bo'lsa kerak. Rasa qiziq. Uje isishni boshladi. Biz xo'jayinim kelsa, pishirishni boshlaymiz. Yaxshida hammasi mol go'shi. Deyman bular, anaqa sabzavotlar. Qanqa chiroyli, lekinchi kichkina anaqa. Katta ko'rinyapti juda ham mana. Go'shtlar sayzi. Yana qasi ham ingichka, sishki ingichka. Adam kichkina mana men qo'limdek. Mam isib ketdi rosa o'zlari avtomatik isitar ekan. Boshladik jonim. Umidjon qara. Kesi bile mamur, ne kastım zor eken, beef ramyon zekas kaldık, burası ise mazeli eken. Uydagi ne kadar yor magazini olaydı ki lamızın umuma farkı var. Cüde ne kadar mazeli buladı boylamadım doğrusu. Kasa mazeli, yum yum. Ama ne iyi bulduk, burası zor bularken, maza kaldık doğrusu. Ana bu tarafta hemen Müslümanla oturttu. Mana al aqsa al al qud degan belgisi ko'rasizlar. Agar Google xaritaga bularni restoranga anaqa review bersangiz, nima deydi, fikr qoldirsangiz, izoh qoldirsangiz sizga mocha ice cream, mochi ice cream berar ekan. Mochi ice cream. Mana shu joyga keldik, lekin qimmatroq bo'lar ekan. Nu, agar dushanbadan juma kungacha abit vaqti soat 2:30 gacha kelsalaringiz, $25 bo'lar ekan odam boshiga. A bugun 30-40 dollardan deyarli. He, bu qimmat baribir. Yo, lekin yaxshi arziydi. Jem mazali va birinchi marta tasvib ko'rdik, shuning uchun. Arziydi. Agar boshqa mana shanba yakshanba kuni odamlar endi bizga masalan o'xshab bizga o'xshab ishlaydiganlar ilojsiz shanba yakshanba keladi va shuncha shunaqa qimmat qilib qo'yaman menimcha. Ko'p odam keladi ham. Dushanbadan jumagacha bo'lsa yarim deyarli yarim narxi. Sani mahalla mana mahalla. Ha? Xo'p. Mana uyga kelib oldik, bozorliklarni qilib, ovqatlanishda chiqib, uyga ro'zg'orlikka narsalar ham oldik. E, hozir sizlarga boy aytgan tortmaga olgan narsam ko'rsatamu? Bu meni hozirgi tortmamning ko'rinishi. Mana shunaqa turardi. Oldin eski uyimda ham mana shu bir idishda turardi. Hozir bu tortma katta ekan. Oldingi uyimdagi tortma kichkina edi. Mana bunaqa narsa shunaqa turardi. Shunga hozir buni olamiz. Chiqaramiz. Mana bu olgan narsam boya magazinda. Sizlar bilan birga. Bu hali tozalab yuvmadimmi? Hali ko'rsataman, tozalab aytgan mana. Yana bitta olsam bo'lar ekan yoki yo'q, bunaqa emas. Uzunroq mana bunaqa har xil razmerdagi narsalarni qo'yishga uzunroq olaman yoki o'zlarini shunaqa qo'yib qo'yaman, ko'raman. Mana uzun bittasini sotib ko'rsak.
uzun qoshlar qanaqa turadi, i vilka qanaqa turadi. O'zi mana qoshiq vilkan joyi adashmaysiz. To'liq kirar ekan, bir-biriga xalaqit qilmaydi. Kichkina qoshiqchalar mana pastda turadi. Bu yerda pichoq. Zo'r ekan, ha? Oshxonam seriya bo'lgan uchun shunaqa seriya oldim. Qolgan narsam esa uncha yoqmadi o'zimga, sababi yaxshi turdi. Hali u tarafini yopishtirmadim, lekin mana kichkina ekan. A meni iladigan mana bularimni naqasi baland ekan, sig'mayapti. Bu kichkinalari ham bor, lekin ular uncha ishlatilmaydi. Mana shular asosan ko'p ishlatiladigan. Va buni og'ziga sig'madi. Endi bu yerga boshqa narsalar qo'yaman, paketmi, shunaqa narsalar. Atak yaxshi narsa, extra storage. Qo'shimcha joy. Qabirishga. Yo, hozir sizlarga meni bugun kelgan yangi qozonimni ko'rsatmoqchiman. Amazon'dan zakaz qildim. Hozir ko'rsataman qanaqa qozon olganimni Amerikada. Bu esa mana o'zimning qozonim. Hamma biladigan O'zbekiston qozoni. Oppoqqina qaraysizlar, uje 4-5 yildan beri ishlataman shu qozonni. Yana ham yorqinligini ko'rish uchun sizlarga svet yoqmoqchiman. O'zi anaqa qozonim unaqa nima deydi qorayib, kir bo'lib ketmagandi, lekin kecha xo'jayinim yana tozalabdi buni, yuvibdi. Har doim qozonimni xo'jayinim tozalab beradi. Aynan mana shu qozonni ayniqsa, chunki bilasizlar kuch kerak qirib tozalashga, xo'jayinim o'zi keling, o'zim tozalab beraman deb har doim xo'jayinim oqartirib beradi qozonim. Qanaqa oqartiradi? Qo'l bilan ishqasi o'zi qop qora qalin bo'lib ketguncha qilmaymizda. Sira-sirasi unaqa qiladi. Qirib tozalab beradi. Shunaqa. Bunda asosan nima qilaman? Mehmon kelganda qaynatma shirva qilaman. Kattaligi uchun 9 litrmi, 8 litrlik. Ikki osh qilaman. Faqat shu oshni shunga qilaman, tamom. Qoriladigan kunlik ovqatlarni qimi ishlatmayman bunga. Shunchadan uncha qorayib ketmagan bo'lsa kerak. Kunlik ovqat ishlatish uchun esa mana bu tovalarni firmasidan bo'lgan. Mana Allclad. Allcladni qozondan ham oldim. Tovalarim ham eskirgandi. Tovalardan ham oldim. Nega buni oldim? To'g'risi qimmatroq, arzon emas bu. Lekin sifati zo'r va sog'liqqa zarar emas ekan, shuning uchun oldim. Aynan o'zimizning shu O'zbekistonlik AQShda yashayotgan opalarim ham shuni tavsiya qilishgan ekan. Facebookda O'zbek Moms in USA degan guruhi bor, shu Amerikada yashayotgan ayollar bir-biriga maslahatlar berib, savollarni so'rab turishadi. O'sha guruhda post qo'yilgandi, shundan o'qib, maslahatlarga quloq solgan holda oldim buni. Endi hozir qozonni ochib ko'rsataman sizlarga. Yangi oshxonadan sizlar bilan har zamonda shunaqa gaplashib video qilib turmasam, boshqa hafta kunlarda meni vaqtim yo'q. Demak, qozonni ko'rsatmasligi ham. Yaxshilab joylashtirib oling. Qanaqa qilib qo'ysam ekan? Nima qilamiz? Tepa bo'lib ketmadimi? Shunaqa qilamiz. Mana Amazon'dan oldim. 2 kunda keldi. Tovalarim 1 kunda keldi. Juma kuni zakaz qilganmish. Payshanba kuni zakaz qilganim, juma kuni keldi. Bu 2 kunda qozon. Hozir menga pichoq yoki qaychi kerak. Oshxonam ham yangi, qaraysizlar. Chunki kvartirani, bu uyni, oshxonasini yangilatgan, renovat qilgan ekan, yangilatgan ekan shu uyni sotib olgandan keyin uy egasi. To'liq ko'rsatolmayman uyni, chunki doim yashayotgan uyni to'liq ko'rsatish bu man qanaqadir shaxsiy narsa deb bilaman. Qachon bu uydan ko'chib ketsa, o'shanda ko'rsataman. Ungacha mana shu qisman-qisman ko'rsatish mumkin tanishlar. Voy! Bu qozon emas ekan. Oh my god, qozonni bo'lyapman. Qozon emas ekan. Kimingizlar video olyapman? Nega? Nima xasta kelib ko'rinib qoladi. Uyjonni rakvinasiga unaqa. So'radigan Uyjonga salfetka. Uyjonga hali ham maxsus salfetka ishlatamiz, sababi. What was the drain? Ah, this one? Yeah. Go take give to daddy. Naqa? Nega alohida salfetka ishlatamiz? Sababi hojatxonada ishlatganda oqsangiz erib ketadigan, ya'ni oddiy vlajniy salfetkalardan farqi erib ketadi, tiqilmaydi, va tabiatga ham zarari yo'q.
ama ama shirmanikni olamiz. Yashili ko'kidan. Spirt yo'q. Hojatxona uchun maxsus va erib ketadi. Shunaqa. Buni olib qo'yamiz. Anchaga yetadi. Shunga o'rgangan, boshidan o'rgangan, shuning uchun faqat shuni ishlatadi. Yoqdoqa borganda ham ko'tarib yuramiz shuni. Mana qoshiq qo'yadiganim. Qozonim demak, boshqa vaqt ko'rsataman kelganda, ya'ni balki ertaga keladi yoki bugun ungacha deb ko'rsatgan, kelib qolsa hali ham videoni davomida ko'rsataman. Sizlarga nima ko'rsatdim yana? Hozirliklarni ko'rsatsam qanaqa bo'ladi? Qiziq bo'ladimi, yo'qmi? O'ylab ko'raman. Erinmasam ko'rsatdim. Qayangi va oppoqqina oshxonada video olging kelaverar ekan. Kelaverar ekan deydi-ku. Karam. Ta-da-dam. Faqat chaqir qilmanglar, video olyapman. Bu nima edi? Bu bu men ertalab yeydigan naqalarim, bagelslarim, everything bagel. Juda yaxshi ko'raman. Rabo, krem, har xil narsalar, surbisalaringiz bo'ladi. Svejiy, mana shu Wegmans degan magazinda, bakerysida sotadi. Ishga ketishda har zamonda surib ketaman. Tuxum, organik tuxumda xullas. Mana bular narxi bilan chep turgan bo'lsa, narxlarini naqa qilaman bo'lmasam? A? Bitta narxi bilan ko'rsatmayman. Bodringlar, mana bunaqa bodring uncha yaxshi ko'radi kichkina, bu oddiy katta bodring. Non. Kartoshka. Kartoshka, mana bu potatos deb yozilgan idishga solib qo'yamiz buni kelganda avvaldan. Rosa yoqdi o'zimga. Mandarinchiki. Piyoz va chesnok. Buni ham mana shunga solamiz hozir birgalikda. Bir sira shuni olaylikda. Kartoshkalarni joylashtiramiz. Mana kartoshkalarimizni piyoz va chesnokim savaldik. Afsuski piyozimiz og'iz yopilmay qoldi. Hech qisi yo'q, ertaga ovqat qilganimda ishlatib tashlayman. Endi keyingi mahsulotlarga o'tamiz. Hop, keyingi mahsulotimiz malinami, raspberry, qulupnay va blueberry. Qarag'aymi nima deydi? Xullas arzon bular qishin yozi, unaqa qimmat emas va umidjon qulupnay juda ham yaxshi ko'radi. O'zimiz blueberry ko'proq ishga harakat qilamiz, ko'zga foydali. Umidjon yaxshi ko'radi buni ham. Gilos shu yangi yildan keyin chiqishni boshlaydi Amerikada. Bir kuzlarda bir yo'qolib qoladi. Lekin bahor yoz bo'ladi, shu yangi yilda chiqadi yana. Ozgina ekan juda ham bilmadim. Bu esa chopilgan ismaloq, chopib muzlatilgan, mana chopped spinach yozilgan. Shunaqa maydalangan va muzlatilgan. Ertaga pichak qilmoqchiman. Ko'k somsa duxovkada. Ertaga qilgandim, balki ko'rsataman erinmasam. Bu kamgina bo'lib qoladi, eritgandan keyin suv chiqib, shuning uchun 4-5 ta oling deganini fojanim qani ko'ramiz, nechta opti ekan. 2-ta, 3-ta, 3-ta, 4-ta, 5-ta, 6-ta, tadam, ura, yetadi. Bir marta boshida qilishni bilmagan vaqtim 2-ta, 3-ta olgandim, hozir ozgina bo'lib qolgan, shundan beri ko'p olib keltirib qo'yaman-da. Keyin o'sha erganda keragicha ishlataveraman, olib xazinada turaveradi. Muzlagan sveji ismaloqdan umuman farq 2-3% faqat anaqasi foydali jihati ozroq past bo'lar ekan, lekin 97 ga 97 naqa bir xil deyarli. O'sha sveji ismaloq bilan ikkalasini muzlatilgan narsalarni ta'siri uncha ham kam bo'lmas ekan. Qattiq, mana shu qattiq bizni juda ham yaxshi ko'ramiz oilaviy. Oilaviy degan men bilan xo'jayinim umidjon qattiq yemaydi va buni asosan shu pankek, nima deydi yana, blinchiki, quymoq qilganda pishiraman. Yaqinda zo'r quymoq retseptini topib oldim. O'zicha ham quymoqlarim o'xshab chiqmasdi, faqat amerikancha pankeklar qilardim, lekin zo'r quymoq qilyapman. Agar erinmasam sizlarga ham ko'rsataman biror kun. Okay, endi olmalar. Har xil turdagi olmalar bor. Xo'jayinim qizil olma yaxshi ko'radi. Shuning uchun qizil olma olgan. Men nimagadir hech
olma yeb yuradigan odam emas. Men bilaman yeyish kerak, lekin xo'jayinim bilan Umidjon ko'p olma yeydi uyda va bu juda ham yaxshi. Nega xursand qiladi? Bu esa mana shu joyga ko'chib kelgandan keyin topgan, Wegmans magazinidan topgan. Mana bunaqa nima edi? Eklerlar, to'g'rimi? O'zimizda ekler bo'ladi. Puff puff sakan bu yerda. Narxi 8.50. 8.50 dan. Juda ham mazali. Shunaqa shirasi joyida, shirin emas. Shirin emas, deyrosa yaxshi. Ertalab ishga ketishda tuxum qovurib, ikkita shundan yeb-yeb ketishga zo'r desert sifatida. Okay. What else? Bu esa razrix ritel. Shunaqa qo'janim, oling dedim, double acting yapti. Ko'p ishlataman, chunki quymoq, shunaqa narsalar qilganimda ertalabga. Mana bu ham mazali, kichkinagina kekcha. Shu magazindan olingan. Oldinlar aytardim, eslaringiz bo'lsa, umuman Amerikan pishiriqlari yoqmaydi, mazali emas deb, lekin mana shu Wegmans magazinining bakerisi zo'r ekan. Tortchalari, pishiriqlari yoqimli juda ham. Ekin, pomidor, kichkina cherry va un. Ertaga pichoq qilmoqchiman, shunga un kerak, o'zimdagi kam qoluvdi adashmasam. Va oxirgi ikkita katta narsamiz kameramizga sig'maydigan bu anaqa salfetkalar korobkada. Keyin oxirgisi tarvuz. Tadam, tarvuzam qishin yozim bo'ladi. Bir xillari juda ham mazali chiqadi, bir xillari jinchi chiqadi, lekin ichida umuman tuxumi bo'lmaydi. Shunaqa. Tarvuzi ham qimmat emas. Bu shunaqa amerikani oyligiga, amerikani puliga qimmat emas. Menimcha sizlarga qiziq bo'ldi, bilmadim. Narxlarini aytmadim. Eng qiziq joyini, lekin aytishga vaqtim ham yo'q, chek ham o'zimda emas. Xo'jayinim kirib chiqqan. Endi qolgan ishlarimni qilaman. Video qiziq bo'lgan. U yana bir olgan narsalarimni ko'rsatmadim-ku, magazinda ko'rsataman dedim. Ularni ko'rsating, keyin xayrlashamiz sizlar bilan. Hozir bularni taxlab olay, keyin yoqqa o'tib, u olgan narsalarimni ko'rsatam. Esa sizlarga Sephora'dan olgan narsalarimni ko'rsatmoqchiman. Mana bu shampun. Doim qiziqardim mana shu Moroccan Oil shampunni ishlatib ko'rishga. Ko'ramiz qanaqa ekan. Oldin ishlatib ko'rmaganman. Bu konteyneri. И bu yerda bitta mana bunaqa tuxi, nima deb buni talaffuz qilishni bilmayman. Chloe'mi, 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 Chloe'mi. Google'dan qarab ko'rsam bular hozir vaqtim yo'q. Buni ayamga oldim, kichkinasini oldim. 10 ml. Kichkinasini oldim. Hatlab ko'rsinchi qani ayamga boshqa narsalar ham olganman, shuning uchun bundan kichkina olib oldim ayamga. Katta olsam ayamga yoqmasa deb o'yladim. E, buni dadamga oldim. Atir mana. Yoqsa kerak. И buni ukamga oldim. Dadam bilan ukamga atir jo'nataman sizlarga degan edim. Shuning uchun oldim. Bir nimalar beribdi Sephora'xon. Okay, shunaqa. Mana o'zimga shampun, ayamga atircha, ukamga, dadamga. Keyin o'zimga bunaqa oldim. Mana bunaqa narsa oldim. Working for the weekend. Hafta yakuni uchun ishlayapman degan. Ustiga sirg'alar bir nimalar qo'yib qo'ysa bo'ladi. Shunaqa. Qiziq bo'ldi deb o'ylayman videoyim. Shampunni zo'r bo'lsa kerak degan umiddaman, ishlatib ko'raman. Kimgadir qiziq bo'lsa so'ranglar, aytaman qanaqaligini. Bu ham shu reward, miward bir nimalar sotib bergan. Okay, thank you so much. Bye bye. Xayrli tong. Men quymoq qilishni boshladim. Yakshanba tongi. Bizga shakar, tuz, razrixli tel, un, sut, o'simlik yog'i va albatta 4 dona tuxum kerak bo'ladi. Bu yerda esa men tovalarim tayyor mana, ikkita. Bu tovalarni men Belgiyadan olib kelganman. Bunisini birinchi marta qaynonam sovg'a qilgandi. Ha, bunisini esa kecha borganda, kecha emas. Kechagi o'tgan yili fevralda borganda o'zim olib oldim, yana bitta, ikkita qo'shib birga pishirgan mana bu ancha ishlatganman. Ikkalasiga ham qo'yib sira-sira pishirib olaveraman tezgina. Hozir blinchikim pishirish jarayonini ozroq ko'rsatishga harakat qilaman. Agar retsept kerak bo'lsa, Telegram kanalimdan topasizlar. Telegram kanalimga qo'yaman. Sizlarga jarayonni videoga olaman deb esimdan chiqib ketibdi. Mana pishiryapman. Shunaqa zo'r chiqadi. Qaraysizlar, men o'zimcha birinchi pishira olmasdim oldin. O'xshamasdi birinchi klam. Rosa qiynalardim o'xshasi ham. Mana.
chiroyli bo'lib pishib chiqyapti. Mana pen pankeklarim tayyor bo'ldi, rusi ham chiroyli bo'lib, qarangizlar. Yoqimli ishtaha. Retsept Telegram kanalimda.